Ikkinchi qismini davomida. Yo, what the hell, bro, bolalar. Bu videoni ikkinchi qismini ikkinchi qismi. Mayli. Tasavvur qiling, bitta videoni ikkinchi qismi bu. U ana. Ana. Ma'noli Galavan. gaplarimiz bor-da bizda. Farq kelmaysiz, zo'r narsa bersam. Ko'rsa bir ursaydi. Nima tashlayapti? Men kandamlanganman, menga narsa tashlayverasizlar. Eng birinchi temir tashlar desam, bu tosh tashlayapti menga. Tosh daxuya menda. Kerak narsa bor menda. Voy, endi cho'chqa go'shti beray endi bor oldin yeb. A, bu qancha olib olgansiz? O'tiribdi. Cho'chqa go'shtini. Ma menga qara, jo'ra, menga qara, jo'ra, men senga narsa. Jimgina. Ha, nima qilaman, yotoq taxiymanmi? Undan ko'ra yemlik olib yurganim yaxshi. Prямо creeper bittasi creeper bilan urushyapti. Jang qilib. Ahmoqlar, kunduz kuni creeper bilan urush qilishga uyalmaysizlarmi? Yotoq taxlaymanmi bu deydi, ha, yotoq o'sha bilan. A, nima qo'njini ola olding? Nima qilasan menga qo'njini bilan? Kuchukni taxlamasam kerak? Qizchang. Yo. Mana aytang, men seni ko'ylak, qizing ko'ylak o'xshagan dedik. Ko'rasan, men aytganim o'xshagan. Senga bittaga ochish kerak emas degan. Potato. Yo, normal, yo, boshqa. Dada. Yetini topdim, ey. Yeyman, mana mazasimi yo'q mana. Dada. Yo. Dada, shunga men seni. Skelet bilan birga urushyapti mana. Mana resetga ana ichari kiryapti. Kuch. Ibe, yani zombi ikki uryapti. Ko'timizda bitirib turibmiz. Mana eshikka kirgan zombi. Ya, kuchayapti. Chiqib ketib qolding-da, chiqmay qolishing kerak sen. Yo, mana bu daraxt bor ekan. Ye? Daraxt. O't. Shu gap chiqar endi. Ibe, jura, suv kelyapti. Suv ketdi. Man, kim bu chala tashlab ketding, Farruh? Ha? Daraxt chala tashlab ketdi. Ha, jala bo'lsa jalada. Jala demadimmi, chala. Chala dedi. Ha, jalada unda. Qulog'im bu alligator qulog'i deb ketdi. Sardor qulog'i qo'ygan. Buni kim aytdi? To'rga bir, to'rga, to'rga. Farruh. Eshak. Endi men Og'zimdan chips ta'mi kelyapti. Xom kartoshkani yeb. Sardordan boshqa bo'ladi, Sardor. Xom kartoshka? Jun deyib ko'raymi? Tort oyog'ingni yeysan. Birga o'tiramiz, jigar, hech narsa qilmaymiz. Nima meni Birga uyalasan? yotishga yotasan, oyog'imni nima qilyapsan? Uyalasanmi, jigar, mana, mana. Endi qilsam ko'tingdan qilib bor qiling. Boshqa joyni qilolmayman, Sardor aka. Keyin qiz. Ey, короче, hamma alohida o'ziga uy quradi. Davay. Men qurib bo'ldim. Davay, davay, davay. Men ikkita uyim bor. Men Farruhning Bittasi- yashayman, ketdim. Pashmon, mujik bo'laylik. Bittasi Minecraft Duo YouTube kanalida. To'g'ri bo'laylik. Ha, Farruh? Ha? Bittasi Minecraft Duo YouTube kanalida. Ha. Bittasi bu yerda. Shunday. Da, men ham yerda quraman hozir. To'xta, normal gap, Diyor. Uyimga bormadi, pashmon qil. Yebi so'kmang. Uzr, uzr. Shu Gador seni. Toto, shiring. Astagfirulloh. So'kindirasan-da, jigar. Seni pekmi Sardor? Sardor nima? Men kimnikiman men hozir? Odam emasman, odam farzand emasmanmi? Yetimmi? Ya seni pekmi Sardoring? Yo'q, aytyapman, shu odamniki emasmanmi? Yana pekmi Sardoring deydi bu. Nima deyman? Sekindan gapir, yeyman, boshlaringga. Yeyman, ona qara, nima qilyapman? Ona osmondan yo'q. Kim? Hali pastroqlarga osil diyor. Yetim. Nima quruvmi? Ha, nima qurib bo'lish kerak men uchun bu? Qundoz Qaysi tarafga sakrasam o'lganman-da. Ibi o'rimchak masax yuribdi bizda uyda. Qara, Nima o'zini qilmagan qara, men taktik o'tsaman. Ya behozil. Men joyga sakraganman, men. Qulflanib qoldim, ha, qo'y chiqaman endi bu yerdan. Parkur, parkur, parkur. Sardor, qara, men bu joyga sakraymanmi yo'qmi men? Qara. Qara, mana. Sakramaysan. Mana. Kirgidisan. Ana, To'g'ri ham tushyapman. Ana. Yee, men bu yerda dahshat narsa. Endi tiqilib qoldim. Yordam. Darba yo'q. Shillaverma. Qila, ararada 2 minutda qo'yasan, ey. Pox emasmi? Pox emasda, jo'ra, sen jo'ramsan-da. O'zim kayfim bilan o'tiribman jimgina. Kayf qilma. Kayf qilma bu dunyoda. Yebi? Dunyodagi kayf, narki dunyodagi Kayf. Miyasi ishlayotgan qo'lda Minecraft o'ynab Sardorni. Behozil. Aytaman shu. Bekor aytding-da. Ding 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 bo'ladi. Ding ding ding. Bu ham uyatlayapti. Ding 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 ding. Juma, senga bitta qo'shiq eshittirish kerak emas deyapman-ku. Qimirlatishlar kerak deng-da. O'zi siyishtirmading, o'zim topib oldimku. Farruh, ay. Ha? Ding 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 ding. Bunday pasayadi. De. Eh. Ding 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 ding. Ha, shu eshitdinglar. Sensan tosh yerga. Tosh yerga bor unisi. Tosh yerga kerak edi menga. Ustimga tashlayveraman. Ding ding ding. Yotoq taxladim. Ye, be, aytaman, endi shu eshitdinglar. Hazil hazil jo'ra, so'kish so'kinma jo'ra. Do'stimizga. Yigit. Kim senga do'st emasmiz dedi? Ding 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 sen ding ding deyapsan sen. Ha, deyman-da, do'stingman-ku. Dingillamadi shu. Dingillash. Dadamni nega qo'yda qo'yasan? Dada bo'lish shart emas-ku. Men sening dadangman dedi. Sey, uyalib chiqaring meni. 20 yildan beri seni saqlab Mahallada shunaqa narsa chiqmadi endi. Shu gaplar chiqmasin ha, birovlar. Uyda. Keyin bor otasiga borib aytgan, men sizni dadasiman deb. Jo'ra, jo'ra. Video olyapman, jigar. 20 yildan beri men sizga aytmagan. Asta biz saridi. Hamsang aytaman sen bizga. Sen o'zingga bor o'zing ayt. Men sizni dadangsiz. Meni buvam bo'ladi. Yana ozgina semirsa. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Nima dedim men hozir? Kimni hozir men izlasa qildim men? Topdim, topdim. Savdo, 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 savdo. Men. Jingildin, jingildin, jingil, jingildin. Shu ding Ye be, jingildin dedim belligi. Dur, orqamdan turib bir narsa qilganga o'xshaysan. Turay bundaroq bunday. Ye. Nima tirnatadi shu? Men ko'tab bo'ldim ey. Ko'ramas o'zim teshgan ekanman. Hazillashdim. Hamma joy teshib tashlagansiz. Ye, men juda uncha u darajadaman. Oqmadingiz? Ey, yemada, yemada. Yeyish kerak emasdi o'zi. Meni mashinam motorda yuradi. Yemish. Bizniki pishak, meniki pishakda yuradi. Yo'q, qo'yadigan joyga pishak tiqsam bo'ladi. Yalayapman, yalayapman. Men seni yalayman. Jim turing. Yalayapman men. Motorda yuradi. Bizniki sariq pishak yuradi. It. Boshqasi bilan yurmasin, jigar. Meniki motorimni qisib qo'ysam yuradi. Bizlar yuramayotgan kasal bo'lib qo'yadi. Eshagim uli bor, bilasizmi shuni? Kallam ko'ryapsanmi? O'zi sizlar xato ish qilasizlar-da o'zi. Xato sizlar o'zi. Sen sen. Sen sen. Farruh 80. Sekunda, sekundasan. Sen sekunda. Jin so'kinmadan savdomisan? Ya Farruhmi? Nima bu ustimdan kulyaptimi? Seni hech kim gapirma hozir lekin. Ebe diyor. Sen ustimdan kulyapti dedi. Qo'yib qo'yib. Qilyapti. Nima bu qayerga kulyapti? Ali ko'l ustidan o'tgan Farruh. Farruh tushunadi urishdi. Urush qilmaylik, ha endi shu yerda. Bu urush qilamiz, urush qilamiz. O'ldiraman men. Qo'yib ketman. Kelgan o'tdim, bolta bilan bo'yna. Yomonam. Satil deganga jo'rgan alimi, satil yasagan yo'q. Uyitqi Endi men qo'yibdi. Qayerda? Uryapti meni. Uryaptimi? Ye, jigar birga ayt, birdan aytdik. Bilib aytdik. Bir narsa aytmadingmi? Albatta. Cho'chqani o'ldiraman. Savdoda? Yasadim-da men hozir ko'zim mani bilmaysanmi? Ko'zing ham olmay ekan qolibdi jigar. Sen ko'zing olmaydi. Sen bilasizmi hozir kim gapirdi hozir? Tursang. Ye, inaynim. Nima qilyapti? Ma. Ma. Ovqat pishiramadim. Bir og'och ko'rasan, og'och so'kdi seni. Tentak og'och seni so'kdi. Og'och. Shu gap rostmidi? Mana. Shu gap rostmi? Ya yolg'on sifat rost. E baxing edi, Farruh. Olaver. Baxshing ish bor. Baxkani yotoqni ko'paytirish kerak. Yotoq emas, to'g'rirog'i. Jundi. Boshqa. Menda yotoq bor. Qo'ychi. O'lamayapman ey. Menga bergan narsa, o'zim narsam o'zim olamayapman eng qizig'i. Nechta bo'ldi? Sen nechta bo'ldi? Kimga Sen tosh olib qo'yaver. kerak? 30 ta bo'ldi. 30 ta bo'ldi. 30 ta bo'ldi. Bi bo'ldi, yetar bizga. 1,5 stakdan o'tib ketdi. Baxi Farruh, diyor. Nima? Baxing singani olib qo'yganman. Junmi? Shanba kuni ertalab. Shanba kungi jun. Mana Menga kerak emas, menga yotoq yasab berganman. Nima aytmaysan shuni biroq? Urushdi. O'ylab Jo'ra, urdim, qoch, qochasan. Qoch endi. Shu ikkalang o'rtangda xo'rlandi, ular ekan bo'libdi. Arqa tomondan, arqadan keldi. Arqa orasi. Hamma esiga ko'r endi. O'zini o'ldirdi. O, yashil buni oldim. Kimni o'ldirding menga berma. Nohaqlik. Ey, yotinglar hey, yotoq qilib. Uyingga borib olay o'zim. Menga shuncha tepadan nimaga tushdim hozir? Uyimni qarayman, hech kim bilmaydi, qara. Ey, uyim ichida bunaqa narsa bo'lib qoldi. Qop-qorong'iki. Qop-qora bo'ladimi, sap-sariq bo'ladimi? Nima bo'lgan taqdirda kirolmasligi kerak edi bular. O'tlar. Qarashni yo'qlayman. Qorong'ida moblar spawn. Любой joyda. Ha, любой joyda ana shu uyning ichi qorong'u bo'lsa spawn bo'ladi. Qo'y. Uxlay. Lakashak. Moblar spawn bo'lib creeper Ha, kelay. portlab ketdi. Ha, hozir. Kimlar? Ey, Jumay. Yana 12 minut bo'ldi. O'zlar bilan 3-qismdan o'tashamiz hozir.